Like ayrim mamlakatlar bu figurani fil deb ataydi qadimgi hindistonda bu tuya bo'lgan deydi qahramonimiz shaxmat forumi nomi bilan mashhur kafe sohibi va asoschisi imat kachanga o'yindan gap ochsangiz suhbat soatlab davom etishiga tayyor turing mijozlar qadami uzilib qolgan bu kafe pandemiyadan avval eng gavjum manzil edi soat beshdan keyin kafe to'la odam bo'lar edi o'yin tonggacha tinmas edi yigirma to'rt soat ishlaganmiz o'n oltita stol ham band bo'lar edi deya hikoya qiladi kachan u yoshligidan shaxmatga mehr qo'ydi o'yin uning karyerasi hayotiga aylandi kachan yigirma besh yil avval qarindosh urug'laridan qarz olib nyu york shahridagi mana shu tarixiy shaxmat studiyasini qayta tiklagan In a place that was opened... bu joyni grek millatiga mansub rossiya grassmeysteri nikolas rassalimo ochgan deydi u kachan oila qurmadi butun hayotini shu kafega bag'ishladi biznesini ikki ming yigirmanchi yilning og'ir davridan ham omon saqlab qoldi bu yo'lda qimmatbaho shaxmat kolleksiyasidan ba'zilarini sotishga to'g'ri keldi fransuzlar shaxmat donalarini qirollik ramzi bilan bezagan g'arbiy yevropa va rossiyada rangli toshlardan foydalanilgan deydi u oh, yeah. joriy yil bahorida vaksinatsiya jarayonlarining tezlashishi ortidan kafega mijozlar qayta boshladi netflix namoyish etgan qirolichaning yurishi seriali shaxmatning qaytadan ommalashishiga turtki bo'ldi kafe sohibining bunday qulay fursatdan boshi osmonda va nihoyat kachanning yuziga tabassum yugurdi kafeda o'yinlar qizmoqda shaxmat donalarining tanish ovozi quloqqa chalinmoqda mijozlar niqob taqqan qo'l siqish yo'q bu yerda sen va raqibing bor qarshingdagi shaxs rokfeller yoki burbonlar oilasidan bo'ladimi farqi yo'q deydi kachan hayot ham shaxmat o'yiniga o'xshaydi pandemiyaning inqirozli davrida mag'lubiyat ostonasida turgan kachanning oq ok va qora bo'laklardan iborat hayot maydonida qo'li baland kelmoqda dilshod asadullayev amerika ovozi uchun